Nimalarni yo'qotdim, seni topdim. Sengacha yo'qotganlarim endi muhim emas. Sengacha yo'llarim bu vaqtincha manzillar. Sengacha qo'llarim tutib begona dillar. Sengacha yillarim bu zerikarli yillar. Seni izlab, barchasi seni izlab. Sengacha billarim bo'ldi bu yovuz tillar. Ko'ra olmasam baxtingga tajovuz qillar. Sengacha yillarim bu zerikarli yillar. Seni izlab, barchasi seni izlab. Sengacha ham rosta kamiga kelganmi omadim. Sengacha bo'lgan hayotda ne Shu joyda sizlarga katta yangilikni aytib o'tib ketaman. Endilikda biz o'zimizning shaxsiy akkaunt savdo kanalimizni ochdik. Bu kanalda 200 ming so'mdan 1000 dollargacha bo'lgan akkauntlarni topsanglar bo'ladi. Bemalol murojaat qilaverasizlar, hech qanday adminlarsiz, faqatgina o'zim va Pusto kanaliga qaraymiz. Hammani kanalda kutib qolamiz. Ishonch bildirib, поддержка qilasizlar degan umiddaman. Lari bilan qiladi bahor qishimni. Sengacha yo'llarim bu vaqtincha manzillar. Sengacha qo'llarim.